Chevar bo'lsa xotining, uyingdan pul uzilmas. Oshpaz bo'lsa xotining, tasiq taomlar yeysan, shunday qizni topgan, onangga rahmat deysan. Ozg'in bo'lsa xotining, qo'rqma bu dard emas. Semiz bo'lsa xotining, qishda pechga shart emas. Nozik qizga uylansang, qanda asal bo'ladi. To'ydan keyin ko'rasan, tez kasal bo'ladi. Polvon qizga uylansang, yuking yerda qolmaydi. Ko'krak kerib yurasan, birov burmush urmaydi. Raqqosaga uylansang, mazza qilib o'ynaysan. U ham to'yma-to'y yursa, xotinga ham to'ymaysan. Xotin o'qituvchi bo'lsa, kundan kunga ozasan, kechalari o'rniga sen konspekt yozasan. Savdogarga uylansang, semirib yashaysan. Ol Dubayda sen uyda bir qorovul bo'lasan. Tijoratchi bo'lsa xotin, taqir boshni kovlaysan, ertalabdan bozorga tovarni tashiysan. Harbiy qizga uylansang, "Roslan" desa qotasan. Buyruqqa bo'ysunmading, bitta o'zing yotasan. Hamshiraga uylansang, qarang, hamshiraga uylansang, plan bilan yashaysan, ichish bilan chekishni to'ydan oldin tashaysan. Zubnoy qizga uylansang, voy, yurishadi ishlaring. Asli tillodan bo'lar, qing'ir qiyshiq tishlaring. Lo'li bor, lo'li qiz avrab seni. Yurakka o't yoqadi, yelkasi xurjini o'zi ishlab boqadi. Ammo xotin yomon bo'lsa, ukam, peshonangga mushlaysan, shuning atini ko'rmay deb Rossiyada